Salyut, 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 do'stlar! Mana biza yangi kanal ochdik. Kanalimizni nomi Azizbek Gamers. Akalar, bu kanalga albatta obuna bo'ling. Qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying, keyingi videolarimizdan bexabar qolmaysiz. Albatta, bu birinchi videomiz. Mana bugungi videomiz Grand Theft Auto San Andreas o'yini haqida. Qani unaqada ketdik. Солнечные блики, расцветы туманы. Мама, залечи мои открытые раны. Здесь наполнит холодом ранимая весна. Mana akalar, o'yin ham boshlandi. Mana biz ketamiz hozir. Ana kelyapmiz. O'tkazib yuboramiz, mayli. Kerak emas bu yerlar. Qani, velosipedga minamiz. Qanaqa rol? Ha, aytgancha akalar, buni davomi chiqsin desanglar, 10 ta layk. 10 ta layk. 10 ta laykdan keyin davomi akalar. Aha. Akalar, buni internetda chiqsin desanglar, 30 ta layk. Qani unaqada ketdik. Birinchisiga saylaymiz. Albatta. Aytgancha, bu personaj Qoravoy. Manimcha, Qoravoy. Man hozirgina boshladim bu o'yinni. Qani ketdik unaqada. Hozir boradigan joyimiz albatta man bu KJ yamasa SJ задания ga boramiz. Akalar, ish bor. Manimcha, birinchi задание oldin o'ynaganman buni. Kompyuterning versiyasini. Manimcha, birinchi uy beradi ular. Bu задания ni eplasak, mayli, ko'ramiz. Mana и anu kim? Anuvini ismini Jenya qo'yamiz. Bo'ladimi, akalar? Mayli, ketdik. Mana to'rtovlon chiqib keldi. И Ro'zbibonda otmasdan bizlarni moshinamizni portlatdi. Bunaqasiyam bo'lar ekan. Qani ketdik. Qoch, shaftoli, sanga yo'l bo'lsin. Aka, akang turganda. Mayli. Press under yo'q. Yetisholmay qoldim, uzr akalar. Mana anavi tentaklar, go'rsavodlar. Mana orqamizdan keldi. Qoch, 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 qoch. Hozir otam o'ldiradi. Yonim, jonimni yedi. Yedi mol. Ye, bu keldi. Bu inkassi mashinami oldimdagi? Inkassi mashina-ku. Ye, ye, shoptol tegma. Voy, shoptoli. Ayyorsan, ayyor. Tegmay yursang o'lasanmi? Ye, ur, qoch, qoch. Yarim jonni yedi уже. Eh, qani ketdik. Qoch, qoch, orqangdan keladi hozir. A, to'xtama, qoch, uzr aka. Uzr aka, uzr. Manimcha, u qoqilib qoldi. Qani ko'raylik. Aha, qoqilibdi. Yetolmaydi endi bizlarga. Sekin yuramiz. А ты такой красивый бородой. Nay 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 nay. Sevgi aslo, sevgi aslo. Akalar, man chiqargan qo'shiq bu. Mayli. Na na nay. Uf, to'xta. Bu keladimi o'zi? Yurishni biladimi? Namuncha sekin yuradi. Yur. Fu, qoqilib yuradi yurgan joyida. Ye. Taksi, chetda yur. Chetda qumingni o'yna bor. Ketdik. Orqada qolib ketadi. Nima balo velosipedi namuncha sekin yuradimi manikidan? Guduh. Qolib ketaveradi. Tez-tezdan yurmaydimi odam? Ye, Cookling skill. Skillimiz ko'paydi, akalar. Skill degan bu ana kuchmi, nima deydi? O'shanaqa narsa ko'paydi. Mana manimcha birinchi задания ni ham epladik. Nay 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 na na nay nay na na nay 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 nay. Mana bu shaptolni yurishi mana. Akalar, bu videoga mayli 30 ta layk yig'aylik. Iltimos. Pastga tushib подписаться degan qizil цвет ni bosib tashlaysizlar. Undan keyin yonida qo'ng'iroqcha chiqadi. Uni bosasizlar va tepadagisiga qo'yasizlar va bo'ldi. Va albatta unutmanglar, like. Azizbek aka yordingiz degan yozuv chiqdi mana. Endi yoramanda. Game. Mayli akalar, saqlanib qilib olaylik, undan keyin ketaveramiz. Nay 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 nay. Ketdik. Mana ikkinchi задание ga ketamiz hozir. Velosipedga minamizda, R ga boramiz. R biz uchun uzoqda turibdi. Shuning uchun piyoda borolmaymiz u yoqqa. Hazillashdim akalar. Endi oy telefon. Halo, kimsan? Qo'yib tashladi-ku. Mayli, kiramiz. Va ana o'sha shoptoli bizni mana bir yoqqa aparib qo'y deyapti. Bir joyini to'naymiz deyaptimi, nima deyapti? Ye, shoptoli burilsang o'lasanmi? Akalar, uzr, mana bu ruli слишком burilmaydi. Вообще burilmaydi. Buni grafikasi bilmayman. Oldingi o'yin bo'lgani uchun 1992-yil chiqqan menimcha. Shuniki bo'lgani uchun, shuning uchun bu nima deydi? Bu o'yinni grafikasi sal ana unaqa. Grafika degan bu odamlar bilmaydi. O'shaning uchun qisqacha ma'lumot. Bu grafika mana bu masal uchun mana stulchik, mana bu odam, ana rostday bo'lishi kerak-da. Rostday bo'lishi kerak, shuning uchun grafika deyiladi o'sha. Mana soqol ham qo'yib oldik. Ketdik. Mana u shaptoli turibdi, sigaret chekib. Akalar, sigaret chekib yurmanglar. Odamga zarar. Mana do'stlarim, bir do'stim borda, yaqin emas u do'stim. Hozirdan boshlab sigaret chekadi. 8-klass. 8-sinfda. Zarar u, o'pkaga zarar beradi u. Ertaga nima deydi? Davolanib yurasizlar больница ga borib. Undan ko'ra mazza qilib yashamaysizlarmi? To'g'rimi? Mayli, o'yinga o'tsak. Ukam, menga 5 dollarlikdan ber. Double D chiziqcha Luxe. Mana bu. Nima qildi? Nima qildi? Peshonasini qaranglar, ko'karib ketgan. Mana. Bizni otyapti. Qoch, qoch, qoch. Qoch, bo'l tez, bo'l tez, bo'l. Bo'l tez. Qoch, qoch, qoch. Akalar, ana politsiya turibdi orqamizda, lekin qaramaydi u, e'tibor ham bermaydi. Chetda kuzatib o'tiradi. O'ldiraman hozir, bacham, otmagin. Qoch. Ritter deb yozganda hozirgina. Mayli, ketdik. Qani qani bosing akalar, akalar. Qani qani bosing akalar, akalar. Mana keldik. Задание ni bitirdik. Mana bu gaplashib bo'pti deyapti. Azizbek aka yordingiz degan yozuv chiqdi mana. Endi akalar, manimcha nima deymiz? Manimcha bugunga yetadi. Akalar, buni davomi chiqsin desanglar, mana shuni qolgani chiqsin desanglar, 10 ta like. Agar buni RP online versiyasi chiqsin desalar, mayli 30 ta like. Akalar, bo'pti. Xayr.